barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan sardo'ngidek Sardor Davronov. Kanalimda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Eng qiziqarli videoroliklar sizlar bilan. Bugungi testimiz juda ham zo'r. Mobil telefoningizni qanday qilib ishlatishingizni, o'z psixologik testingizni bilib oling. Biz unda videorolikni boshladik. Qaysi raqamni tanlaganingizni kommentariyada yozdingiz degan umiddamiz. Agar siz telefonni bir qo'lda ushlab, matnni bosh barmog'ingiz orqali yozsangiz, bu sizning ko'p qirrali inson ekaningizdan darak beradi. Siz tartibli va intizomli insonsiz. Har doim o'zingiz uchun nima yaxshi yoki yomonligini juda yaxshi bilasiz. Tinglashdan ko'ra ko'proq gapirishni afzal ko'rasiz. Lekin sababsiz tashaga ham ozor bermaysiz. Sizga haqiqiy do'st bo'lganlarni juda ham qadrlaysiz. Ikkinchi usulni tanlaganlar, agar telefoningizni ikki qo'llab ushlab, bosh barmog'ingiz bilan matn yozsangiz, e'tibor va himoyaga muhtojligingiz, e'tibor va g'amxo'rlikka chanqoqligingizni anglatadi. Ko'pincha siz o'z hissiyotlaringizni to'g'ri ifodalay olmaysiz. Bundan keyin muloyimroq bo'lishga harakat qiling. Hissiyotlaringizni ochiq-oydin odamlarga aytishga harakat qiling. Kim bilandir suhbat qilishdan uyalmang. Hamma ham o'zimiz qatori odam. 3-chi raqamni tanlaganlar, telefonni ikkala qo'lingiz bilan ushlab, matnni ikkala bosh barmog'ingiz bilan yozsangiz, sizga har doim sizni 100% tushunadigan hamroh juda ham zarur. Agar sizni ishonchli inson qo'llab-quvvatlasa, o'zingizga bo'lgan ishonchingiz yanada ham ortadi. Siz o'zingizga do'st bo'lgan, do'st deb bilgan odamni juda ham hurmat qilasiz, uni hech ham xafa qilmaysiz. Do'stlar davrasida juda ham yaxshi kirishib keta olasiz. O'tmishda bo'lgan voqealarni tezda unutib yuborasiz. Axir haqiqiy do'st shunday qilish kerak. 4-chi raqamni tanlaganlar, telefoningizni bir qo'lingiz bilan ushlab, boshqa qo'lingizning bosh barmog'i bilan matn yozsangiz, sizga tinch va mo'tadil xulq-atvor hosildir. Olomonni unchalik yoqtirmaysiz. Tinch, o'zingiz yoqtirganlar davrasida o'tirishni yoqtirasiz. Do'stingizga hurmatingiz juda ham cheksiz. Agar do'stingiz biror bir muhtojlikka tushsa, undan o'z yordamingizni ayab tura olmaysiz. Do'stlaringizning xatolarini juda tez, 1-2 soat ichida kechirib, unutib yuborasiz. Bunga qiziqarli testimiz shulardan iborat edi. Qanchalik to'g'ri chiqqanini kommentariyada izohlarda qoldiring. Kanalimizga like bosib, obuna bo'lib qo'ysangiz, biz shundan xursand bo'lamiz. Yaxshi fikrlar bo'lsa, kommentariyada kutib qolamiz. Keyingi videorolikda ko'rishguncha, xayr, sizlar bilan har doimgidek Sardor Davronov.